Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Samarqanddagi IT tanlovida yutgan o'quvchiga yangi noutbuk berildi. Shavkat Mirziyoyev ixtisoslashgan maktablar faoliyatini tubdan takomillashtirish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Biz tez orada yana birga bo'lamiz. Imon Karimova onasi Gulnora va bobosini esladi. Siz hali yosh qizchasiz. Qutbiyev Akfa va Artel haqidagi savoldan qochib, aybni jurnalistga ag'dardi. Gulnora Karimova o'z vaqtida egallagani aytilayotgan bino masalasida sud jarayoni boshlandi. Habib O'zbekistonda o'z biznesini yo'lga qo'ymoqchi. Nazarboyev va To'qayev o'rtasida keskin muzokara ketmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Samarqanddagi IT tanlovida yutgan o'quvchiga yangi noutbuk berildi. Avvalroq Samarqand viloyati Nurobod tumanidagi maktablardan birining 8-sinf o'quvchisi 1 million dasturchi ko'rik tanlovida g'olib bo'lgan Sardor Sattorov va'da qilingan yangi noutbuk o'rniga eskisi bilan taqdirlangani haqida xabar bergandik. IT Park matbuot xizmati tanlov g'oliblarini taqdirlash bilan bog'liq muammo bartaraf etilganligini ma'lum qildi. Ma'lum bo'lishicha, Sardor Sattorov tanlovning tuman bosqichi g'olibi bo'lib, shu sababli o'quvchiga noutbuk o'rniga smartfon sovg'a qilingan. IT Park delegatsiyasi axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi ko'magida ushbu yoshlar bilan ham suhbatlashgan va ularni viloyat IT markazida ingliz tili bepul kurslarini taqdim etgan. Qayd etilishicha, IT Park rahbariyati, viloyat hokimligi va blogerlar yosh dasturchiga birdaniga 3 yangi noutbuk sovg'a qildi. Peskov Rossiya qo'shinlarini nega Ukraina chegarasiga joylashtirganligini aytdi. Rossiya qo'shinlari Ukraina chegaralari yaqinida, ammo keskin vaziyat va NATO harakatlari tufayli Rossiya hududida qolmoqda. Bu haqda kecha 16 yanvar kuni Rossiya Federatsiyasi prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov telekanalga bergan intervyusida ma'lum qildi. Rossiya Federatsiyasi hududida Ukraina chegarasiga yaqin joyda Rossiya qo'shinlari bor. Biz o'ta keskin vaziyat tufayli qo'shinlarni u yerda saqlashni zarur deb hisoblaymiz, degan Peskov. Peskov mintaqada NATO samolyotlarining parvozlari kuzatilayotganligini, alyans infratuzilmasi Rossiya chegaralari tomon harakatlanayotganligini qo'shimcha qildi. Biz javob berishimiz, ehtiyot choralarini ko'rishimiz kerak. Shuning uchun harbiylarimiz bizning hududimizda, deya qo'shimcha qilgan Rossiya rahbari matbuot kotibi. Biz tez orada yana birga bo'lamiz. Imon Karimova onasi Gulnora va bobosini esladi. Islom Karimovning nabirasi Imon Karimova Instagram sahifasida bobosi va onasi Gulnora Karimovani yodga oldi. Bu kun menga bolaligimni eslatadi. Hammamiz birga baxtli bo'lgan kunlardan juda iliq xotiralar. Afsuski, bobom endi oramizda yo'q. Onam ham yo'q. Lekin men bilaman va ishonamanki, biz tez orada yana birga bo'lamiz. Oldingidek oilamiz bilan baxtli bo'lamiz. Sizlar bilan hali e'lon qilmagan suratlarni baham ko'rmoqchiman. Suratlarning ko'pi menda yo'q, ammo qo'limda bo'lgan suratlarni ko'rsataman va bu bilan o'zimni xursand qilaman. Imon Karimova. Nazarboyev va To'qayev o'rtasida keskin muzokara ketmoqda. Qozog'istonning birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev amaldagi davlat rahbari Qosim-Jomart To'qayev bilan mamlakatdagi aktivlar, daromadlar va tog'kon sanoatini qayta taqsimlash bo'yicha qattiq muzokaralar olib bormoqda. Yana bir manba Nazarboyev davri tugadi deb ta'kidlaydi. Bunga uning yaqinlari asosiy lavozimlardan chetlatilayotganligi dalolat beradi. Britaniya gazetasi suhbatdoshlari mamlakatda bo'lib o'tgan norozilik namoyishlari va tartibsizliklarda Nazarboyevlar klanidan reaktiv va konservativ kuchlarni ayblamoqda. Shuningdek, Qozog'istonning siyosiy elitasi qayta tashkil etilgan va hozir To'qayevga sodiq ekani, ammo u ham repressiyalardan foydalangani aytildi. Ayni paytda Nazarboyevning qayerda ekanligi hamon noma'lum. Oxirgi kunlarda birinchi prezident Nursulton Nazarboyev va uning oila a'zolari atrofidagi gap-so'zlar soat sayin ortdi. Bunga hamohang tarzda oxirgi mashmashalar fonida Nazarboyev va oilasi munosabat bildirdi. Almatada esa uning sobiq qarorgohiga o't qo'yildi, haykali ag'darildi. Murakkab vaziyat biroz tin olgach, Nazarboyev yana paydo bo'ldi. To'g'rirog'i, uning matbuot kotibi Nazarboyevning Nursultondaligini aytib, elboshi nomidan xalqni prezident To'qayev atrofida birlashishga chaqirdi. Siz hali yosh qizchasiz. Qutbiyev Akfa va Artel haqidagi savoldan qochib, aybni jurnalistga ag'dardi. 17 yanvar kuni soliq ma'muriyatchiligidagi so'nggi yangiliklarga bag'ishlangan matbuot anjumanida Davlat soliq qo'mitasi raisi ko'pchilikni qiziqtirgan va bir qancha e'tirozlarga sabab bo'lgan muammoni olib chiqqan qalampir.uz jurnalistining savolidan qochib, uni xalq nomidan gapirishda aybladi. Anjumanda jurnalist Yulduz Abdurashidova Artel, O'zbekiston temir yo'llari, O'zbekiston Airways kabi yirik kompaniyalarga
ularga soliq imtiyozlari berilgani natijasida davlat byudjetiga to'lanmayotgan mablag'lar kimning yelkasiga tushayotgani, ular nega mol-mulk solig'idan ozod qilingani va ularning balansida qancha mol-mulk borligi haqida savol berdi. Ammo javob aniq bo'lmagani uchun qalampir.uz jurnalisti yana so'z olib javobdan qoniqmagani, Artel kabi korxonalarga berilayotgan imtiyozlarga izoh berilganligini aytdi. Odamlarimiz nega sizning savolingizga javob bermadi deb menga yozyapti. Artel korxonalar tizimining shohi bormi? Kimning yelkasiga tushishini nega aytmayapti? Ya'ni xalqimiz sizdan to'liq batafsil javob kutyapti. Deya yana Davlat soliq qo'mitasi raisi Sherzod Beyevga yuzlandi. Shu o'rinda Qutbeyev savolga javob qolib, jurnalistning xalq nomidan gapirishga haqqi yo'qligini ta'kidlab shunday dedi. Yulduzxon bu masalada moliya vaziri o'rinbosari ma'lumot bermoqchi. Lekin mening fikrimcha, men sizning savolingizga yuk hech kimning yelkasiga tushmaydi deb javob berdim. Qoniqmagan bo'lsangiz, bu sizning ishingiz. Ikkinchidan Yulduzxon, siz hali yosh qizchasiz. Xalq nomidan ikki xil toifadagi odamlar gapirishi mumkin. Siz xalq nomidan gapira olmaysiz. Xalq nomidan faqat prezident va deputat gapirishi mumkin. Sababi ularni xalq saylaydi. Boshqa odamlarning xalq nomidan gapirishga yuridik ham, huquqiy ham haqqi yo'q dedi rais. Jurnalist xalq va davlat o'rtasidagi ko'prik hisoblanib, uning asosiy vazifasi xalqning murojaatini hukumatga yetkazishdan iboratdir. Ammo bugun ba'zi amaldorlar bundan norozi. Habib O'zbekistonda o'z biznesini yo'lga qo'ymoqchi. UFC sobiq chempioni Habib Nurmuhammedov 2023 yilga qadar O'zbekistonda restoran ochishi mumkin. Gap shundaki, rossiyalik aralash yakkakurash jangchisiga aloqador franchising kompaniyasi Emaitbay Habib tez ovqatlanish restoranlar tarmog'ini ochishni rejalashtirmoqda. Ta'kidlanishicha, Moscow City biznes markazida City of Capitals minorasida tarmoqning birinchi korxonasi allaqachon ochilgan. May oyining oxiriga qadar kompaniya Moskvada yana 14 ta umumiy ovqatlanish shoxobchalarini ishga tushirishni rejalashtirmoqda. Muassasaning manzillari hali e'lon qilinmagan. Bir muassasani ochish narxi esa 35-40 ming AQSh dollarini tashkil qilgan. Franchising vakili 2023 yil oxirigacha kompaniya 5 ta davlatda, jumladan Qozog'iston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Turkiya va Birlashgan Arab Amirliklarida 150 ta savdo nuqtalarini ochishni ko'zlayotganligini ta'kidladi. Endi kompaniya ushbu mamlakatda franchayzerlarni qidirmoqda. Rossiyada Matbay Habib umumiy ovqatlanish shoxobchalari Markaziy federal okrug va Shimoliy Kavkazda ham paydo bo'lishi mumkin. Shavkat Mirziyoyev ixtisoslashgan maktablar faoliyatini tubdan takomillashtirish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev huzurida maktablarda, ayniqsa ixtisoslashtirilgan maktablarda ta'lim va tarbiya sifatini tubdan oshirish bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Davlat rahbari ixtisoslashgan maktablar faoliyatini tubdan takomillashtirish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Jumladan, bunday maktablarda o'quvchi ular xalqaro ta'lim dasturlari asosida zamonaviy o'quv darsliklari bilan ta'minlanadi. 9-sinfga kelib o'quvchilar kamida bitta xorijiy til bo'yicha milliy va xalqaro sertifikat olishlari ta'minlanadi. Yuqori sinf o'quvchilarining bevosita korxonalarda amaliyot o'tashi tizimi joriy qilinadi. Maktablarda ixtisosligidan kelib chiqib, Fanlar akademiyasi, ilmiy tadqiqot institutlari va oliygohlarning kafedralari biriktiriladi. Umuman ixtisoslashgan maktablar ta'lim, ilm va amaliyotni o'ziga qamrab olgan yagona klaster doirasida faoliyat yuritishi kerak, dedi prezident. Ixtisoslashgan maktablarga rahbar va pedagog kadrlar tanlov asosida qabul qilinib, ularga ustama to'lanadi. Yig'ilishda ixtisoslashgan maktablar muallimlarini tayyorlash, malakasi va pedagogik mahoratini oshirishning uzluksiz tizimi yaratilishi ta'kidlandi. Ularga agentlikning nufuzli xorijiy tashkilotlar bilan birgalikda malaka sertifikati berilishi joriy etiladi. Mutasaddilarga joriy yil 1 avgustgacha maktablarga pedagog ularni jamlab, ularni o'qitish, milliy va xalqaro sertifikatlarni olishlarini tashkil etish yuzasidan topshiriqlar berildi. Bundan tashqari, agentlikning hududiy bo'limlari tashkil etilishi ma'lum qilindi. Umuman, ushbu yangi tashabbuslarni amalga oshirish katta mas'uliyat talab qiladi. Sababi, 220 ta maktabga 12 mingdan ziyod muallimni tanlash va tayyorlash, 140 mingdan ortiq o'quvchini saralab olish zarur, dedi prezident va bu ishlarni tashkil etish va muvofiqlashtirish uchun doimiy ishchi guruh tuzish vazifasi
sahifasini qo'ydi. Gulnora Karimova o'z vaqtida egallagan aytilayotgan bino masalasida sud jarayoni boshlandi. Bugun 17-yanvar kuni Toshkent shahar ma'muriy sudida Gulnora Karimova o'z vaqtida egallagan aytilayotgan bino masalasida sud jarayoni boshlandi. Effekt.uz xodimlari mazkur sud ishini video formatda yozib olishmoqda. Sud hay'ati tomonidan Effekt.uz direktori Akmal Eshonxonovning sud jarayonini yoritish masalasida kiritgan iltimosnomasi to'liq qanoatlantirildi. Ayni paytda sud majlisi davom etmoqda. Gulnora Karimova nomi ushbu sudda nega tilga olingani to'g'risida batafsil keyinroq ma'lumot beramiz. Sudlarning ochiqligini ta'minlash ko'p miqdorda xalq uchun foydali bo'ladi. Xalq norozi bo'lmasa, davlatda tinchlik hukmron bo'ladi.